Ya baraka top. Ya молодец, o'ta o'g'il. Assalomu alaykum. Xo'sh. Ya xo'sh, keling, yaxshimisiz? Ha, rahmat, bor bo'lsin. Ya ko'rmaysizmi? O'g'il bo'lsa shunchalik bo'lar. 17 yoshida otamga deb sovg'a qilibdi mashina. Sizni uchta o'g'lida adashmasam. Shunaqa. Buyursin, bor bo'lsin, qo'shni. Rahmat, rahmat. Kiring. Osh qilib bir mashinani yuvamiz. Rahmat. Молодец. Ota o'g'il. Ada, pul bering. Bugun o'qishimga to'lov qiladigan kun edi. Bola, o'qish, o'qish deysan. Qachon saramlo yonimga kirasan? Ukalaring ham katta bo'lib qoldi. San tengan qo'shni bolasi. 17 yoshida otasiga mashina sovg'a qilibdi. O'qishim bitirib olay, Xudo xohlasa, o'sha mashinadan ham zo'rlarni sovg'a qilaman ada hali. Qachon sovg'a qilar ekansan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qo'shni, yaxshimisiz? Keling. Rahmat. Qo'shningiz Abduqodir o'g'li o'tib qoldi. Nima bo'ldi? Kecha kech payt ko'rdimmi? Telefonda qimor o'ynar ekan. Katta pulga tushib qolibdi. O'zini o'zi osib qo'yib. Kecha otasiga ham mashina sovg'a qilgan edik. Mashina ham kredit ekan, aka. Bomdodga janaza chiqarsilar. Sog' bo'ling. O'qishim bitirib olay, Xudo xohlasa, o'sha mashinadan ham zo'rlarni sovg'a qilaman ada hali.